Dünya boyunca semiz odamlar soni 1 milliarddan oshdi. Ma'lumotlarga ko'ra, sayyoradagi har 8-inchi odam semirib ketgan. Bu haqda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Lancet tadqiqotiga tayanib xabar berdi. Tashkilot bu juda xavotirli holat ekanini ta'kidlamoqda. Shuningdek, tadqiqotda sayyoramizning kattalar orasida 43% ortiqcha vaznga ega ekanligi ko'rsatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 30 yil ichida bu ko'rsatkich 2 baravar oshgan. Bolalar va o'smirlar orasida esa bu ko'rsatkich 4 baravar ko'p. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, hozirgi suratlarda bu ko'rsatkich 2030-yilga kelib yana 2 baravar ortadi. Semirib ketish darajasi bo'yicha yetakchilar orasida Tinch okeanining Orol shtatlari va hududlari, shuningdek, Amerika Qo'shma Shtatlari va Buyuk Britaniya bor. Tonga va Amerikada semiz ayollar soni 80% dan oshgan. Semiz erkaklarning taxminan 70% xuddi shu Amerika, Samo va Narudada. Qo'shma Shtatlarda semirish darajasi ayollar o'rtasida 1990-yildagi 21.2% dan 2022-yilda 43.8% ga, erkaklarda esa bu ko'rsatkich 19.9% dan 41.6% ga oshgan. Xitoy va Hindistonda semirishning nisbatan past darajasi kuzatilmoqda. Ammo bu ko'rsatkichda sezilarli o'sish tendensiyasi ham mavjud. Xitoyda ayollar orasida semirish darajasi 2% dan 7.8% gacha, erkaklar orasida esa 8% dan 8.9% gacha ko'tarilgan. Hindistonda semirish darajasi ayollarda 1.2% dan 9.8% ga, erkaklarda esa bu ko'rsatkich 5% dan 5.4% ga oshgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ta'kidlashicha, semizlik bu murakkab surunkali kasallikdir. Bu borada Yevropa ittifoqi ham yaqinda o'z hisobotini e'lon qildi. Unda yevropaliklarning 6 dan 1 qismi semirib ketgan va aholining yarmi ortiqcha vaznga ega.